Samarqandda uy ro'zg'or buyumlarini arzon narxda sotadigan magazin topib oldim akalar. Home Shop. Xullas, bulardan narxlar juda ham arzon ekan, Urgutdan ham arzon ekan. Lokatsiyasini tushuntirib ketaman. Hazoradan kelishinglarda Pavorotga yetmasdan Pedinstitutda yotoqxonasini to'g'risida Home Shop. Xitoy magazinlarida 50 ming so'm sotilgan mana shu 6 talik qoshiq 18 ming ekan. Qaranglar. Assortimentli idishlar akalar, qaranglar. Taxtali idishlar mana qaranglar, bambuko'y 55 ming. Trenddagi o'sha bijir-bijir qiladigan idishlar doskasi bilan 86 ming so'm. Qozonlar Vikalina. Hammasi ko'chadan ancha arzon ekan. 36 talik Vikalina qoshiqlar, qarang, qoshiq vilkalar nabor 342 ming. Ko'chada mana shuni 450 ming ko'rgandim. Oshxona uchun kapkirlar 11 ming, 11 ming, 35 ming. Nabor pichoqlar 350 ming, 18 ming so'm. 195 mingga dazmol. Dyson bilan biriga bir ishlaydigan Zumba 315 ming so'm. Shishali choynachok 43 ming so'm. Choynak 19 ming so'm. Vikalinani mana shunaqa 6 talik to'plami 525 ming so'm. Original Zeptor choynaklar 99 mingdan. Men birinchi kirganimda magazinda aksiya bo'lyapti deb o'ylamanda, lekin yo'q. Bularda har doim narxlar shunaqa bir xil ekan, ko'chadan ancha arzon ekan. Do'konni lokatsiyasi akalar Pavorot Pedinstitutda yotoqxonasining to'g'risida Home Shop. Videoga like, menga podpiska bosib qo'yinglar. Ikkinchi qismini chiqaraman do'kon haqida.